Lexus RX 350 kuzovidan, 3.5 benzin plus gaz, 2007, хамелеон цвет da akam. Jildizi bor mashinadan biri ekan. Bunday kelganda o'shunday so'nun kirib keldida. Jigar, bosamiz. Egasini nomeri ekranda pastda. Bugun 16 yanvar, narxini kelishib, mashinani savdo qilib, и 4 do'ngalik зимний, и mashinani состояния larini tekshirib, bu yoqqa olib qo'yamiz. Nima, mikrofon ishlayapti, ha? Mikrofonga qaradida videochichi. Тройной электропакет, повышенный сиденье, кожаный салон, мультируль, polilarni ham chiroyli qilib solib qo'yibdi. Деревянный принт, avtomat, двухзонный климат-контроль, подогрев сиденья lar bor, мультируль. 12 500 dollarga Lexus RX 3.5 gaz benzin. И bunday живой состояние da. Jigar, telefon qilib suylashib, mashinani tortib qo'yamiz, a. Mana ichiteri. Akalar, jigar deganman. Mashinani zo'rini reklama qilamiz. Tekshirib olib, 12 500 dan kamini so'rab, qarang, хамелеон цвет da mashina o'ta jildizlik bo'lib turadi. 12 500 premium цена. Aytib qo'yim. Telefon срочный chalib turib olib qo'yasiz.